yurdumuz yana da yüksek marralarga erişsin. Bu maka olimpiyadalarning ko'pini ko'rsin. Shu nimaiki niyat qilganmisiz, shu niyatlarga erishing. Rahmat. Sizlarga rahmat. Qarsi. Prezidentimizdan ma'lum va shaxsan sizga. O'zi. Olur, mashkur. Bugun selektorda hamma nomida tabriklayman. Toshkent viloyati Bo'stonliq xalqi uchun musharraf bo'ldi. Shu bilan birgalikda bosh vazirimiz, bosh vazir o'rinbosari, viloyat hokimimiz shaxsan tabriklab sizlarni sihat salomatlik tilab yubordi. Shu arzimas sovg'alarimizni qabul qilib olasizlar. Albatta, prezidentimizni ham o'zlarining alohida sovg'alari bor. Ularni ham kelgandan keyin o'zlari tantanali ravishda topshiradi. Rahmat. Tabriklaymiz. Aşkır. Olur sen onları. Bu boşadığımız boşadığım boşadığım onlardan. Rahmet. Murat Bey'le bir şey. Murat Bey'le bir şey. Murat Bey'le bir şey. Murat Bolası men shu yigitimiz zalda trenovka qilganini men o'zim borib ko'rganman-da. Qanaqa zalda trenovka qilgani shuni rahbariyatdan iltimos qilamiz. Shu ayniqsa Bo'stonliqda katta sport kompleks men shunaqa zamonaviy qurib berib, u yerda yanada shu og'ir atletika, boshqa kurash, sport, bokschilarimiz bor, o'shalarni ham yetishtirish maqsadida yangi qurish masalasini tezlashtirishni iltimos qilamiz. Ey rahmat. Chiroyli zalqa berasizlar endi. Bu ishni dasturga kirgan. Ilojimiz soyliqqa. Hukumat qaroriga kiritilgan. Ha. Soyliqqa alohida bu. Bitta. Chiroyli zal. Soyliqda maktabimiz yonida alohida zal bo'ladi. Ha,